kalmayı yasalam. Sümre jitli jitli iç. Bugün yayınlarımızda Minecraft dünyası böyle kağıt ekranı konkurs getmekte. Bu kane konkurs iseniz Minecraft prezidentini uzun elan kıldı. Eğer kimde uyu 19. fevrari kadar cüzdanım zor olsa uyge prezidentin şahsen uzun soğuk verirken şu cüzdanımı bütün kışlıktaki jitli oyuncular uyularınız bize çıkarınız kılın. Bana bir toçak kırk kırk de. Bopta tügeni. Fuh işitir işitler yeme kagarı konkurs kadar yani ki. Daha da işitim. İkbal kara gende buna kara irtinden boşuna bize kışlağımızdaki üyelerin yengeleşmemiz gerek. Çünler yeme. Daha da buna kara irtinden çıkırsamız soğuğa yüçüş gerek. Daha da onuşu çıkırsamdan bir tane akı soğuğa yüçüş gerek. Dostlar iyi hamayı sallamışlar Felix dostlar. Buna kadar işitirler üyeler gibi okulaları ileride iki yerde görüşü kılamız. Hop. Hop bırak ama üyün gitar kal. İrtinden durup. Vaa, bugün katta konuşlarımız var ve saat, uzun saat yetti öpte. Kalma kadar, amca sağlık soruş gereği. İyi hamile selam. Felix. Hazır. İyi hamile selam. Felix. Hazır, akıma video var, beni hazır otur. İyi hamile selam. Lala, Felix, senin videoya hoş geldin. Felix, bırak çık testes. Hazır. Vursun şuna kadar jitli izuradı. Hop, saat 8'den hop, işlerden kışkı çıkışım gereği ben. Ben onu amatikten olam ama çıkıma ne? Jitli mariysen. At, sen uyuyun kanaka mısın? Tarvuzlu, iyi, bedruklu. Kanaka yani uyuyun. Bedruklu nege? Çoğum bana sen cinli muksan? Ne ben uyuyun yengeleş gereği. O nege uyuyun ben geleyim zahar. Ben sana nege uçuşun ot yerim. Çınmadım. Afiyet, nima qildilar hamma eshitdilar bilan. Uyimiz yangilayapmiz. Jinnilar axir shundoq ichkari shundoq chiroyli qilib bloklar almashatma, shundoq chiroyligi qishlog'imiz. Endi nima yutishimiz kerak edi? Jinni, voy, men bu jin. Nima qilsan jitil? Nima deysan, uyimaga olman. Voy. Mana bu to'rt. Qal jinni qatti ko'rgansan to'rtli uyi. Endi bo'ladi. Voy, ma Vay kutu de bas ya. Anaka akırıp uyumasu. Banki bir mit olar. Da mait kastır kelle koyup de. Umman çınmadım bana ay. İkbal. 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 Sen cinni misal la kere yemez bina nesile. Anne ben yakın sutur diyor. Buna kadar yok atmam bu. Ne ki mam tarvuzu bilen. Bir dur kem yok. Tarvuz çüşteyem. İnan kadar yok atamız. Bilmadım. Hayda da neyini hazır sallay için duramayın. Dostlar, tezden basit satira videosu için aldıysa elbette kanalımıza abone olun dostlar. Bizden dostlar fazla abone olsun dostlar. Bu yüzden hayal dostlar, biz tezden elimizin çıkmakçımız. Bugün de şu elbette abone olun. Dostlar, ben inanmayan yasalar hamma yana arkadaşlar. Bugün, anaka rağı da bugün. Hamma joy rasmi olam, jot olish kerak anaqa. Rasmi saytga dostlar, kecha ko'rgandik biz televizorda nimalar bo'lishini, shu anaqa bo'lar ekan, men aytib qanaqadir konkurs bo'lgan kattakon, o'sha prezident o'z sovg'a berar ekan, eng chiroyli uy haqida, lekin bular вообще qishloq dabdala qishloqchi. Bo'lmasa biz birinchi o'rin tugul 80-chi o'rin olamaymiz. O'z Minecraftda ilkta qishloq bor. Lekin 80-chi o'rinni olamiz. Juda ham kulgili. Voy, hamayli. Ну да, mana qo'yish kerak tepaga. Va men bu ishlanoq bo'ldim. Endi mana bu iqbolniki hozir mana jiddiy aytish kerak iqbolga. Va O nima qilib qo'y uyimmi? Nima uy? O'zi aytgani yo'q, aytasiz degani o'shaga qilib tashlanarim. U axir nega buna qilasan? Nima senga pishloqlik kerakmidi? U qanaqa pishloq yana? Voy bidruk voy. Kal, o'sha suv ko'rib kelyapti. Bedan tez yo'qol, marva uyimmi? Bizga kerak emas. Lekin juda zo'r taklif. Yo'q, kerak emas, men eshigini nima qilib qo'ydim? Voy, kallaring salani. Qayt ko'rmaysan, yo'qol. Do'stik, qaraylar, jitlar kecha ko'rgan yangiliklarda shu ko'ngil sog'ida shitir tentak bo'l, hamma joy yangilayotibdi. Axir bittagini ichini remont qilsa bo'ldi-yu do'stlar, bunga aniq bir chora ko'rish kerak bo'lmasa, umuman qishloq taktikini yo'q tashlashadi jitlar. Hop do'stlar, bunaqada nima qilsam bo'ladi? Mana buni ham yo'qotish kerak endi, uyim tarozilab qoldi. Hamma aylar do'stlar, bunaqada hop, nima qilsam bo'ladi? Endi biz umuman yutolmaymiz axir bunaqa ketishda, biz yutish niyat bor edi. Qanaq sovuq ekan endi u balki hop bunaqa do'stlar nima qilib chiqsam bo'ladi mana shu jitlardan qanday qilib bo'lsa ham qishni yo'qotib o'zim hammayoqni cho'tka qilib rasmga jo'natib yuborishim kerak o'sha prezidentni anaqalariga
yaramchilariga va balki biz yutib qolamiz, to'g'rimi do'stlar? Axir butun Minecraftda eng chiroyli qishloqdan bittasi bizani qishloq, to'g'rimi? 13 qishloq, to'g'rimi do'stlar? Albatta kommentariyasiz qoldiringlar va albatta obuna qo'yinglar do'stlar, chunki bizani obunachilarimiz juda ham videodan kam kelyapti. Bugungi yerda mush albatta obun qo'yinglar va biz tez orada 30 ming chiqamiz. Ayniqsa sizlarga mana shunaqa qishloqdagi sagzoshlar yoqsa albatta obuna qo'yinglar va like bosib qo'yinglar. Va do'stlar, hozir bir narsani ko'rish kerak. Qanday qilib ularni yo'qotsa bo'ladi? Bitta qanday qilib yo'qotsam bo'ladi bularni? Yo'qida. Ana qilsam ketdi do'stlar ularni. Xullas, men telefon bor, ba. Do'stlar, ovozni o'zbek tilimdan o'rga telefon qilaman va aytaman. Siz o'sha konkurs yutib oldingiz va mana shu joyga keling deyman-da, o'sha ular tuzoq tushiraman. Unikini o'shda qolib ketishadi va men hammayoni chotga qilib, vajidan qo'yib yuboraman keyin. Dada bo'lib naqa birinchi bo'lib, xo'p, kim telefon qilamiz? Kiringlar, o'rimiz direktor telefon qilamiz. Xo'p, qana. Xo'p, qana 199 dey. Xo'p, 600 topolmay ol, topolmay ol, ajibuji. Xo'p, xolasin top kudoki tot kudoki totda. Xo'p, ana ko'tardi. Assalomu alaykum, bu kim? Oh, xullas, assalomu alaykum. Siz o'chish qishon yashuvchi janob olim jitilmisiz? Dada, men bor. Xullas, siz bizning prezidentdan sovg'a yutib oling, konkursimizda yutib chiqdingiz. Uyingiz eng zo'r uylardan bittasi bo'ldi. Lekin men uyim remont qilmaganim qani? Xullas, zo'r uyuti. Xullas, biz sizga sovg'a beramiz, aniqroq prezident o'zi. Buning uchun uch kishi yonidagi o'rmon kelay, lekin bu haqida hech kimga aytma, tushundingizmi? Men juda ham xursandman. Okay. Prezident o'zimga shaxsan sovg'a berdi. Xo'p, tez olib keling, bugun kechga, bugun shomga dara oqsar turgan joyga keling va sizga albatta sovg'a beramiz sizga. Bo'l, xayr. Uyingizni telefon qildim. Onam ishdan o'zi qani ekan, menimcha. Onam turib turibdi, do'st, turibdi-da, quduq qoldida, do'stlar. U laqqa tushdi va bugun shomda o'sha o'rma tarafga boradi. Lekin tasiyo bo'ladi, lekin o'sha joyni men tuzoq qo'ygan bo'laman. Do'stlar, mana hamma shidlik birma-ketin telefon qilib chiqamiz, undan keyin ko'rishguncha do'stlar. Bo'lmasa jam cho'zib ketadi video uchun shu ham kesashiman. Fan hot zo'q qurib oldim. Ix do'stlar, men hozir hamma jitli telefon qo'limat keldim. Do'stlar, hamma jitli telefon o'tdi. Menga naq turishdi. Hamma jitli telefon olib chiqdim va hozir ular shundoq men kelishadi do'stlar. Undan keyin men sovg'a bor deganman-ku. Uni men izimni ko'rishadi. Bilsinglar, agar jitli juda ham izimni yo'qadi, undan keyin men qo'yib ketdim. Men qo'yib ketdim. Shundoq keladi, undan keyin chuqurga tushib ketadi o'zi bilmagan holda do'stlar. Mana tuzoqcham ja bunga tushishi ham ana mahron bo'ldi. Mana o'tiramiz bunaqada do'stlik. O'tiringmiz ham, kelinglar. O'zimiz uyda o'tiramiz va bitta hamma jitli tushib bo'lgandan keyin biz ular oldiga boramiz do'stlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi. Do'stlar, bunaqada kutamiz ozgina va hozir hamma jitli borish kerak o'shga. Va oxirgi ishini qo'ysam bo'ldi. Mana hozir o'zim ham bitta, men bu ham bitta ja chiroyli bo'lgan yo'q hammalar. Ey do'stlar, men kechagi voqeadan so'ng yana ham jiddiy bo'lib yotishibdi. Bechoralar kechadan beri hammalar necha? Va men hozir ham yo'ni udobni qo'yib oldim. Deyarli qo'yib oldim. Do'stlar aytdi, blok etmay qoldi, lekin mashin o'zi ham chiroyli salpal. Mana hamma joy chotki, endi mana video kamerada hamma rasmga olib jot voshing kerak. Balki biz yutib qolamiz. Xo'p, mana qara. Bir xo'p, zaps qara. Opanya bo'ldi. Mana qara, ko'ring, jajir olishibdi. Xo'p, endi qara, hamma yulana aylana rasm olib chiqishim kerak man. Xo'p, endi o'zim uyimga olaman rasmga. Xo'p, qani. Opanya mana maydan olamiz. Mana menga qani sekin opa. 1 2 3 hozir quchib chiqadi. Hop, opanya bo'ldi. Bu ham endi iqbolli uyini olish kerak. Kirey mashin tarafda olib qolamiz, chunki hamma joy tushish kerak. Xo'p, mana 1 xo'p 2 3 opanya bo'yib olindi. Endi hamma uy olib chiqaman va analiz anaqadan ko'ramiz. Va bizning g'oliblarimiz 2-chi o'rinda 17-chi qishloqda yashovchi janob Jital g'olib bo'ldilar, tabriklaymiz. Va 1-chi o'rinda juda ham zo'r qishloq uylarga ega bo'lgan o'tusi oxir aytilyapti. Bizning xullas 13-chi qishloqimiz. 13-chi qishloqdagi hamma uylar juda ham zo'rligi tufayli bizning konkursimiz chiqishdi. Voy qo'ya do'stlar, biz yutdik. Biz yutdik, sizlar esim juda xursand bo'lishadi. Do'stlar, bilganmi, qishloqimiz shunday chiroyliligini do'stlar, men to'g'ri topman. Biz yutdik do'stlar, endi biz boymiz endi. Do'stlar, biz endi prezident o'zi kelib bizga sovg'a beradi. Yes, do'stlar, mana qara, sizlarga sizlar bilan Felix bo'ldi va albatta like bosib obuna qo'yinglar do'stlar. Sizlar Felix bo'ldi, albatta obuna qo'yinglar va hammaga xayr do'stlar. Biz yutdik va nihoyat.